Alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Ushbu videomizni sprinterchi akalarimizga jo'natib beringlar. Narxlarda bomba narxda S Lassa 12 слой li 235 ga 65 16 S ballonlarimizni скидка narxlarda 103 dollardan qo'yish, damlash, балансировка, сосой lari, hamma yo'g'ini ichida qilib o'rnatib berdik. Ko'ringlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Lassa ballonimiz bo'ladi. Turkiya davlatida ishlab chiqarilgan Transway 2 235 ga 65 16 S bo'ladi. Xo'p, 12 слой li bo'ladi, 12 qatlamli. Kimga shunaqa Lassa ballonlarimizdan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqib kelaverasizlar. Qo'yib berish, damlash, балансировка si, сосой larini ichida qilib 103 dollardan 2 dona Sprinter mashinamizga qo'yib, установка qilib o'rnatib berdik. Sizlar ham yurib qolinglar, kelinglar, qo'ydirib ketinglar. Lassa ballon oqtar ekan, jo'natlar, do'stlaringga ushbu videomizni jo'natib beringlar. Ishlarni chiroyli qilib, arzon, sifatli qilib bitkazib beramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.